Assalomu alaykum. Bugun yangi Eshonguzar loyihamizda jonli efir olib borishga qaror qildik. Bunda yaqindan Kamoliddin yordam beradi. Kamoliddin, aloqadamisiz? Aloqadaman. Rahmat, Abdulloh. Yangi Eshonguzar loyihasi haqida sizlarga to'liq ma'lumot berib o'taman. Ko'rib turganingizdek, fasad ishlari davom ettirilyapti. Bazalt, reshotka, akfa qo'yish jarayonida. Sizlarga ajoyib yangiligimiz bor. B blokda hozir kotlovan qazish ishlari davom etyapti va bu yoqda eng muhim yangiligimiz 1 kvadrat metrni 15 oktyabrgacha 6,5 million so'mdan 100% to'lov evaziga xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Kamoliddin, ma'lumotlar uchun rahmat katta. Hurmatli obunachilar, bizni kuzatishni davom eting. Xo'p, Kamoliddin, anu boyagi 6,5 million aytdingiz-ku, o'shandan o'zimizga ham olmasangiz bo'lmaydi bitta.